Assalomu alaykum Teamwork Nukus Freelance Plus podcastining a'zolari. Bugun sizlarga kanalimizdagi loyihalar bo'yicha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Har bitta vazifa loyihalar davomida 3ta maqomga bo'linadi, ya'ni statusga. Birinchisi aktiv, ikkinchisi bajarilmoqda va uchinchisi bajarildi. Bugun sizlarga aktiv loyihalardan bittasini namuna uchun olib ko'rsatib beraman va bu loyiha qanday qilib amalga oshirilishidan sizlarga batafsil yoritib bermoqchiman. Demak, misol tariqasida buyurtmani nomer 29, ya'ni 29-chi buyurtmani ko'rib chiqamiz. Mavzu veb saytlar yaratish, ichki vazifalar, bog'liqlik asosiy raqobatchilarni o'rganish, mijozlarni o'rganib chiqish, analiz qilish, dizayner uchun saytning har bir sahifa tuzilishlarining texnik rejasini to'liq tuzish, ya'ni asosiy sahifasi, ichki sahifalari, ma'lumotlar bloklari va kartochkalar deyiladi. Demak, men sizlar uchun bu buyurtmaga bitta misol qilib ko'rsataman, qanday buyurtma bajarilganligi. Mana bu bitta loyiha xuddi shu mavzusida. İçki vazifalarda içi de bozorda analiz qilish, tahlil qilish deganda şu sohada, yani qaysi soha uchun web sayt yaratilish kerak. Aytaylik, bu ishlab chiqaruvchi kompaniya. Bu travertin ishlab chiqaradi. Demak, siz travertin ishlab chiqaruvchi barcha ichki mahalliy raqobatchilarni o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi. Ularning sayti nimadan tashkil topgan, nimadan iborat va qaysi bloklarda olsa bo'ladi, qaysi qo'shimchalar qo'shsa bo'ladi va nimadan uzoqroq bo'lish kerak. Shu hamma ichki mahalliy saytlarda o'rganib chiqish kerak. Va albatta chet eldagi, mana bu yerda aytilyapti, chet eldagi shu sohada faoliyat yurituvchi kompaniyalarni ham o'rganib chiqish kerak bo'ladi. Bu nima uchun kerak? Chet elda veb saytlar yaratish bo'yicha juda ancha oldinga rivojlanib ketgan. Shuning uchun ular ishlatayotgan narsalar bizga sekin-sekin yillar o'tib yetib keladi. Xo'p. Mana sizlarga bitta misol qilib ko'rsataman. Saytni yo'nalishi, nima uchun sayt maqsadi, nima uchun yaratilayotganligi, uni tili va auditoriyasi, saytga kimlar kirishi, raqobatchi saytlar, dizayner uchun ko'rsatib qo'yilyapti. I mana bu yerda sayt strukturasi. Shapka strukturasi bu saytni hamma sahifalarda ko'rinib turuvchi blok hisoblanadi. I shapka, ya'ni header hisoblanadi. Logotip bo'lish kerakligi, til almashtirish imkoniyati bo'lish kerakligi, konsultatsiya uchun, ya'ni maslahat olish uchun knopka bo'lish uchun, telefon raqami ko'rsatilishi kerak va mana misol uchun deb mana bu kabi ko'rsatib qo'yilyapti. Qanaqa bo'lish kerakligini va mana bu yerda bepul maslahat olish, ya'ni bесплатная консультация tugmasi qanaqa vazifani bajarilishi kerakligi yozilyapti. Bosilganida qanaqa mavzuda matn chiqishi va forma to'ldirilishi kerakligi va jo'natilishi va mana misol uchun deb yana misol ko'rsatilyapti. Menyu sayti, sayt menyusi, unda qanaqa sahifalar bo'lish kerakligi, tashkilot haqida, a'zoliklar haqida, ishlab chiqarish haqida, mahsulotlar haqida, fotogalereya, yangiliklar va aloqa, ya'ni bog'lanish uchun imkoniyatlar. Blok первый ekran. Bu degani saytga kirib foydalanuvchi birinchi ko'radigan blok hisoblanadi. Ya'ni asosiy upor, asosiy qat'iylik shu yerga qaratilgan bo'lishi kerak. Odam saytga kirib o'zi tushunishi kerak. U qanaqa saytga kirdi? U ishlab chiqaruvchi nimani ishlab chiqaradi? Va nima uchun u kerakli ma'lumotlarni topish kerak? Imkon qadar foydalanuvchi uchun jalb qilinadigan blok первый blok hisoblanadi. Ya'ni birinchi o'sha asosiy blok hisoblanadi. Va mana bu yerda yana ko'rsatilyapti. Birinchi blokda nimalar kerak bo'lishi. Undan keyin tashkilot haqidagi blok ko'rsatilyapti dizaynerga. Matnli ma'lumot bo'lishi. Blokda o'ng tomonida tashkilot haqida rasm yoki qisqacha ma'lumot bo'lishi, knopka play, ya'ni play tugmachasi, uni bosganda videorolik kirishi va mana bu yerda misol qilib yana ko'rsatib beryapti dizaynerga. Mana ikkinchi misol. Blok preimushtva, ya'ni afzalliklari, nima ko'rsatilish sarlavhasi, qisqacha tasnifi va mavzuga oid ikonka kerakligi. Va mana bu yerda matnni ko'rsatib ketyapti. Nimalar haqida bo'lish kerakligi. Ishlab chiqaruvchi haqida blok, mahsulotlar haqida blok, mana qanaqa bo'lish kerakligi, fotogalereya haqida, yangiliklar va footer. Footer degani bu saytni quyi qismi nazarda tutiladi, har bitta sahifada u ko'rinib turadi. Va shundan iborat bo'lyapti. Mana misol uchun yana ko'rsat. Endi mana shu matnlikni dizayner qanday amalga oshirganligini sizlarga ko'rsatib beraman. Bu ishlayotgan loyiha, bu loyihani bajarilishi yani ancha bo'ldi. O'zimizning teamwork.uz platformasi orqali bajarilgan. Mana xuddi shu blok, ya'ni o'sha texnik vazifalarda mutaxassis nimani yoritib bergan bo'lsa, dizayner shu narsalarni to'liq yoritib bergan.
ishlab chiqaruvchi, telefon raqami, mahsulot olishi, tashkilot haqida ma'lumotlar, nima uchun ular bilan ishlashi, mana buni bu yerda kuchli offer deyiladi, ya'ni uni foydalanuvchi uchun tortib qoluvchi uchun detallar hisoblanadi. Va mana bu yerda sizlarga mana katalogni yuklab olish imkoniyati. Tashkilot haqida blok, aytganimizdek o'ng tomonida rasm, play knopkasi, bossa video o'ynash kerakligi, afzalliklar haqida blok, undan keyin ishlab chiqarish haqidagi blok, qo'shimcha xizmatlar, produksiya, fotogalereya, filiallar haqida ma'lumotlar va mana futur. Loyiha shunday amalga oshirilgan. Qolgan buyurtmalar ham mana shu texnik vazifa tuzish, veb-sayt uchun texnik vazifa tuzish yoki dasturchi uchun texnik vazifa tuzish deganda, mana shu Word formatda bo'lmasligi ham mumkin. Kimdir prezentatsiya shaklida tayyorlashi mumkin, kimdir video shaklida tayyorlashi mumkin. Asosiy maqsad bu yerda dizayner va dasturchini vaqtini imkon qadar tejash va ularga to'g'ri yo'nalish berish. Ular ham avtomatistika bozorda o'rganib chiqadi, ya'ni raqobatchilarni, loyihani o'rganib chiqadi. Lekin siz berayotgan yo'nalish uning ishini ancha osonlashtiradi. Va bu sohada aktual temalarni qidirib ko'rsak, texnik vazifalar rukuni orqali qidiramiz. Mana bu yerda texnik vazifalar, mana bu yerda 45-chi buyurtmamizda ham xuddi shu masala, xuddi shu mavzu bo'yicha buyurtma bo'lgan veb-sayt Travertin ishlab chiqaruvchi kompaniya veb-saytini yaratish uchun texnik vazifalar tuzish kerak. Buni ham mutaxassis tomonidan amalga oshirildi. 300 ming so'm sifatida unga byudjet topshirilgan. Loyiha hozir menimcha dizayni bitgan. Va shu asnoda hali xudo xohlasa kanalimizda juda ham ko'plab buyurtmalar bo'ladi. Shuning uchun texnik vazifalar tuzishga qiziquvchilar, veb-sayt sohasini yaxshi tushunuvchilar mana shu buyurtmalarni bemalol bajarsa bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelasi videolarda yana ham buyurtmalar haqida ko'proq ma'lumotlar berib o'tamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va o'zingizni yaqinlaringizni ham taklif qiling.